uyingdagilarga tushuntirdingmi? Nuqsonim tug'ma emas-ku. U farzandlarga ta'sir qilmaydi. Uning ustiga doktor bilan gaplashdim. Tuzalib ketishimga hali umid bor ekan. Yonaman. Hamma gap oddiy oiladanligimdan. Kapalak, kapalak, yolg'on qasam ichding. Kapalak, kapalak, nega mendan kechding? Kapalak, kapalak, osmoningga uchding. Sen o'zi kim eding, kapalak? Xiyonat bir kunda bir ko'zimni ochdi. Ishoning ko'zimdan uyqular qochdi. Bevafo sevgimiz bir pulga sochdi, bir tinga sochdi. Yolg'on mi bari, ko'nglim dil bari. Xiyonat qilibsan ko'zimdan nari. Kesildi sochlaring, terildi qoshlaring. Yetdim shunga bardoshlaring. Yolg'on mi bari. Endi mana hamma narsam bor. Lekin sen yo'qsan yonimda. Sen ham ozgina kurashganingda, balki hammasi boshqacha bo'larmidi.